Muhabbatim qanchalik kuchli bo'lsa, nafratim ham shunga yarasha bo'ladi. Eng alam qiladigani u g'irrom o'yin qildi. Hayotda quturgan itdek bo'lish kerak. Kamron qamoqdan chiqish shart. Toping. Sobiq militsiya xodimi Xotam Botirovning o'limi tasodifmi? Qiz bolani shani qildi ekan. Otangni o'zi sana g'irt qaysarsan. Juda ham romantik inson ekansiz. Hech kimni hech qachon ayab o'tirmagin. Sherzod aka, so'z beraman. Sizni albatta baxtli qilaman. Yuzingdan tabassum arimay qopti. Tinchlikmi? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Xonangizga yarim tunda kirgan odamni rasmi. Meni kechiring Sherzod aka. Kamron nima bo'ldi? Kamron? Ha. Menga o'qizgan yigit bor-ku. O'sha. Nega uni eslab qolding? Bilmasam. Yodimga tushib qoldi. Qo'y uni. O'zimiz haqimizda gaplashaylik. Tezroq senga uylanishni, to'y qilishni istardim. Oy. To'y? Ha, to'y. Menga qara. Cho'zib nima qilamiz? Men uyimdagilarni uyinga jo'nataman. Keyin to'y qilamiz. Nega buncha shoshilinch? Hali to'liq tuzalib olay. Sen sog'lomsan-ku, hayotim. Xotirang, to'ydan keyin tezroq tiklanadi. Jinursin hammasi chalkashib ketdi. Kimga ishonishingni bilmaysan. Sherzod, ishdan tashqari senda bir muhim gapim bor. O'tir. Sherzod. Ayb kimda? Tushunmadim. Qanaqa ayb? Senga farzandingni aytyapman. Bu yerda gap kimnidir ayblashda emas. Bu Allohning hukmi. Biz indamay rozi bo'lamiz. Ammo umidimni uzayotganim yo'q. Yaratganning ham bizga atagan go'dak yig'isi bordir. Shifokorga uchrashmadingmi? Balki u hech narsani hal qilmaydi. Nega? Balki ayib. Men hech qachon Sabinadan voz kechmayman. Hech qachon. Men voz kech demadim. Shunchaki siqilaman. Ba'zan dunyolarga sig'may ketaman. Ammo nolimayman. Sabina chiroyli, aqlli ayol. O'zing ayt. Shunday ayolni sevmaslik mumkinmi? Shunday ayolni nimadadir ayblash mumkinmi? O'z xotiniga ayblov qo'ygan erkak erkakmi? Yo'q. Xotiningga havasim keladi. Chunki senda mard eri bor.
Yok, bu martlik emas. Burç. Har bir erkek bajarishi kerak bo'lgan burç. Otam aytardi. Ayol kishining har bir ko'z yoshiga erkak aybdor derdilar. Hamma narsa ayol kishiga bog'liqmi? Otam erkak har qanday vaziyatda ham ayolni ko'z yosh to'kishiga yo'l qo'ymasligi kerak derdilar. Ayib ayolni o'zida bo'lsa hammi? Nima bo'lgan taqdirda ham. Otam erkak har qanday holatda ham ayolining ko'z yosh to'kishiga yo'l qo'ymasligi kerak derdilar. Sabina, biror marta yig'laganmi? Ko'p yig'laydi. Uyga borganimda meni jilmayib kutib oladi. Ammo nigohiga qarab bilamanki, kunduzining har bir lahzasi istirob bilan o'tadi. Menga o'ldirmaslikka urinadi. Ammo baribir sezaman. Yaxshi. Nima ham deyman? Afsona. O'z aslida juda yomon odamman. O'zim yaxshi ko'rgan, o'zimga tegishli inson uchun har narsaga tayyor bo'ladigan darajada yomonman. Yomonmassiz. Buni nimasi yomon? Yomon. Chunki menga tegishli bo'lgan narsaga cho'zilgan qo'lni shunaqa qaytaramanki, yo sindiraman. Yoki butunlay uzib olaman. Men sevgan insonga suqlanib, xirs bilan tikilgan ko'zlarni yo o'yib olaman. Yoki boshqaga umuman qarolmaydigan qilaman. Ishon. Sevgan insonimni baxti uchun hamma narsaga tayyor bo'lgani kabi. Uni yomonlardan asrash uchun ham kerak bo'lsa, butun dunyoni ostin-ustun qilaman. Meni shunchalar yaxshi ko'rasizmi? Albatta. Axir, menda ham yurak bor. To'g'ri. Ko'pchilikka yomonlik qilgandirman. Lekin ular qilmishi uchun mendan javob olishgan. Yaxshiga yaxshiman, yomonga yomonman. Menga shu yana ham ko'proq gapirib bera olasizmi? Mayli. Avvalo o'zimni qalbimni yaralaganman. Qanaqasiga? Chunki muhabbat yurak uchun tuganmas og'riqdir. Shirin og'riq. Ammo azob beradigan og'riq. Yuragim bir tekisda urmay qo'ydi. Har kunda yuragimni kemiruvchi 10 soat ayriliq azobini yuklab ko'zimni yumaman. Ammo qani edi uxlay olsam. Siz meni nega sevasiz? Nega sevding? Gapir. Afsuski u hech narsa demaydi. Chunki ishq har qanday yurakni ham bezabon majnunga aylantiradi. Ko'rdingizmi? Jim.
hech narsa demaydi. Chunki ish har qanday yurakni bezabon majnunga aylantiradi. Faqat sevishni, sog'inishni va shu muhabbatni deb azoblanishni biladi xolos. Eng qizig'i ana shu azob unga yoqadi. Muhabbatga qanday ta'rif berishimni bilasizmi? Qanday? Ishq. Insonni har kuni baxtli qiladigan, quvontiradigan istirob. Ishq inson o'zi talpinib bosh urib boradigan boshi berk ko'cha. Sevdingmi? Tamom. Qochishga yo'l yo'q. Shu ko'chada yashashga, shu ko'cha qayerga boshlasa, o'sha manzilda yurishga majbursan. Sevgi shunaqami? Sevgi shunaqa. Yo telba qiladi. Yoki donishmand. Hozircha chekimga faylasuf bo'lish yozilibdi. Agar meni shunday maftun etishda davom etaversangiz, telba bo'lishim aniq. Ering bilan munosabating yaxshimi? Ha, yaxshi. Soat 8 bo'ldi. Ering bo'lsa qo'ng'iroq ham qilmadi. Ishlari ko'pdir do'ichon. Qo'ng'iroq qil. Ishdadirlar. Qo'ng'iroq qil. Qo'ng'iroq qil dedim. Ko'tarmadilar uchun. Unda uyinga bora qol. Bor. Oyi. Ayol kishi eri kelganda uyda bo'lish kerak. Ering kelguncha biror nima tayyorlab turasan. Bora qol. Oyi, balki... Sen oilali ayolsan. Joying buyuramas. Tur. Bora qol. Bora qol. Thank you.
Yaxşımısınız dada? Qayerdan kelyapsan? Bugünkü günüm juda ham zo'r o'tdi. Afsonaning yonida. Hech qachon o'zimni bunchalik baxtiyor his qilmagandim. Tasavvur qilyapsizmi dada? Yonimda o'zimni afsonam. Nega buncha o'ylanib qoldingiz? Dada. Bu kim? Nima uchun? Ortiqcha savol berma. Eplaysanmi? Sendan so'rayapman. Nima qilishim kerak? Tushunarli. Eplayman. Shuni nima uchun qilganing ma'lum. Pul uchun. Ammo pul hamma narsa emas-ku. Nega bunday qaraysan? Yerkangdagi isnotni pul bilan yuvib tashlay olasanmi? Pul bilan nomusingni tiklay olasanmi? Bas qiling. Pul bilan birovning. Bo'ldi, yetar. Keting, yo'qoling, tinch qo'ying. Senga juda achinaman. Judayam. O'sha kecha nima bo'lgan edi? Tubanlikka botishingni sababi nima? Qani ketdik o'rtoq. Yur. Uyga kirib chiqamiz. Qani kela qol. Ko'r.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Choyga qaravar. Va alaykum assalom. Qani kela qol. Sabina? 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 Labbi. Chiq. Shirsdagi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingiz. Rahmat. Ey, bo'l tez, oyimni chaqir, keyin otlan. Bugun toza havoda bir aylanib kelamiz. Qayerga? Toza havoda aylanib kelamiz. Lekin oyim... Lekin pekin yo'q, yursang-chi bor, oyim ham chaqir. Xo'p bo'ladi. Imona? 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 Ha, kim? Nima bo'ldi? Tinchlik, tinchlik, xavotir olma. Bor, kiyinib chiq, aylanib kelamiz. O'g'lingiz kim? Ha, voy bolam, tinchlikmi, nima bo'ldi? Oyim, kiyininglar, bugun borib toza havoda bir aylanib kelamiz. Oilaviy sayr qilib kelamiz. Ha. Sen kelinni olib bemalol aylanib kelinglar. Bizni Imona bilan uyda qiladigan ishlarimiz bor. Ha, Imona? Xo'pmi? Ha, ishimiz bor. Voy, lekin oyijon, siz dadamaydi-yu, yura qoling. Ha, yuring. Birga aylanib kelamiz. Voy, jonim bolam, men rahmatli qaynatangiz bilan rosa keragidan ortiq aylanib kelganman, yurt kezganman. Endi sizlarni kelinglar, bora qolinglar. Mayli. Ha. Men hozir. Xo'p. Tez, bo'lmasa men mashinada bo'lib turaman. Bo'pti oyijon, yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi borib kelinglar. Xayr, singiljon. Yura qol. Ikkalamiz bir gaplashib olaylik. Qo'pay. Choydan ol. Do'stim. Bu gapni ortiq ichimda saqlab yura olmayman. Nima demoqchisan? Xullas, xotining senga xiyonat qilyapti. Buni sendan har kuni yashiradi. Har xil yolg'onlar to'qiydi. Sen bo'lsa, u bu narsalarga ahmoq o'xshab ishonib yuribsan. Uyga kech keladi. To'g'rimi? Chunki xotiningni, jazmani bor og'ayni. Bu nima deganing? Yo'q. Ha. Ishonmasang, ana o'zidan so'ra. U nima deyapti? U nima deyapti? Bilmadim. Vaqtni o'tishini qara gulim. Kechagina ilk bor shu yerda uchrashgandik. Nigohlaringga termulib, inson hayoti juda shirin ekanligiga
yana bir bor amin bo'lganman. Juda ham xijolat bo'lyapman. Nega? Uyda oyjonni qoldirib o'zimiz bu yerdaligimizga. Axir oyimni o'zlari shuni xohladilar-ku. Ey, gulni olib beraymi? Yo'q, shart emas. Avara bo'lmay. Ey, avarasi bor ekan, hozir olaman. To'xtang. Shart emas. Axir senga gul sovg'a qilmaganimga ham ancha bo'ldi. Beshafqat odamsiz. Menmi? Siz. Nega? Shunday chiroyli ochilib turganini o'zi bo'ladimi? So'lib qoladi-yu. Haqsan. Ammo chiroyli gul ekan. Ha. Senga olib bermoqchi edim. Unda meni tez-tez mana shu yerga olib kelib turing. Men esa gullarni tomosha qilaman. Xo'pmi? Xo'p. O'zing aqllisanda. Ketdik. Senga yoqdim. Chiroyli ekan. Ha. Yaxshi o'tiribsizmi, kichik boshliq? Kichik boshliq? Ha, ya. Uzr. Biroz yanglishdim. O'rtoq boshliq. Qalaysiz? O'ylayapman. Nimani? Akamnida. Avsona qachon o'ziga keladi, noma'lum. Akam esa menga qara. Bu senga. Nima bu? Ayni damda senga kerakli, nima qilishing lozimligini eslatib turadigan narsa. Nima? Teatrga boramizmi? Borasan. Tushasan. Ammo men bilan emas. Kelinim bilan. Qanaqa kelin? Yoshing mendan kichkina. Demak, seni bo'lajak qalliging meni kelinim bo'ladi. Qanaqa qalliq? Menga qara og'ayni. Men do'stingman. Nima, meni sezmaydi deb o'ylaysanmi? Bu eng romantik spektaklga taklifnoma. Oshiqlarning munosabatini mustahkamlaydi. Qani? Qoyil. Qayerga? Ishim bor. Muhim ish. Yordam kerak bo'lsa, tortinmay aytaver. Do'stim. Chipta esdan chiqdi. Sevgini unutish yaxshi emas. Hop. Voy voy. Bu.
Qani, qani, qani. Hammasi joyidami? Ha, joyida. Aniqmi? Ha, dedim-ku. Menga yolg'on gapirmayapsan, ha? Yo'q. Aldama, xo'pmi? Chunki aldasang, mana shu ko'zlaring seni sotib qo'yadi. Ha, aytgancha, birorta dugonangni chaqirmayaptimi? Yo'q. Chaqirmasin. Mabodo chaqirsa, ayt. Erimni jahli yomon degan. Dugonalaringga aytgin. Bemavrid bezovta qilishmasin. Xo'pmi? Ha, anovi. Kim edesmi? Dildora. Ha. O'sha. Gap shu. Xullas, qaytganimda uyda bo'l. Agar biror yerga chiqadigan bo'lsang, mendan ruxsat so'rash esingdan chiqmasin. Lekin men shu paytgacha. Endi so'raysan. Endi har bir olayotgan nafasingni mendan so'rab olasan. Xo'pmi? Axir, ering mana. Sendek chiroyli xotinimni yomon ko'zlardan asrasam, buni nimasi yomon? İmron, ke. Ke o'g'lim. Va, va, va. Ana. Qani? Yaxshi o'yna. Bolaga qara. Endi bu suratlarda seni o'rningda men turibman. Kamron boy. Men senga aytgandim. Menga tegishli narsani hech kim tortib ola olmaydi. Hech kim. Ana, tozaladik. O'zimga tegishli narsalarni oldim. Endi esa navbat. Senga tegishli narsalarga. Nima? Sen nima deyapsan? Shunday. Lekin qanaqasiga? Niyati nima?
Bilmayman. Nima bo'lganda ham hozir men uni shoshmang aka. Shoshilmang. Rustam. Qanday qilib jim turish mumkin? Aka, iltimos qizishmang. O'ylab ish qiling. Bu yerda eng og'ir bosig'i sizsiz. Shuning uchun sizga aytdim. Farrux Safarovich. Yo'q. Unga aslo aytma. Nima qildingsan? Kuzatamiz. Hozircha kuzatamiz. Ko'ramiz. Sen esa ehtiyot bo'l. Bu ish senga topshirilgan. Tushunarlimi? Xo'p. Agar qandaydir noto'g'ri harakatni sezsang, darhol menga ayt. O'sha zahotda cho'ktiraman. Yo'q. Bunaqas ketmaydi. Kamron tezroq chiqish kerak. Advokat. Qayerdasiz? Siz bilan uchrashishimiz kerak. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bezita qildim. Bilaman. Aslo. Mehmon atoy xudo. Qani, yuqoriga chiq. O'tiring, marhamat. Rahmat. Xo'sh. Quloqim sizda. Mening ismim Dinara. Bir jinoyat yuzasidan ish olib boryapman. Demak, militsiyadansiz. Shunday. Unda kelib o'tirmasdan qo'ng'iroq qilib chaqirsangiz ham borardim. Har holda davlat xodimlarini ovora qilish yaxshi emas. Katta tadbirkorsiz. Ishingiz ko'p. Shuning uchun o'zim kelaverdim. Sizga qanday yordam bera olaman? Bir ikkita savollarim bor. Xo'sh. Kamron Safarovich bilan o'rtalaringizda adovat bor deb eshitdim. Raqobat bor. Ammo adovat emas. Afsonaga o'q otilgan kuni. Siz qayerda edingiz? Afsona?
Ha, Kamron'un işçisi miydi? Unga o'q uzishdimi? Xabarim bo'lmagan ekan. Qolaversa, siz nega aynan mendan shubhalanyapsiz? Biror sabab bormi? Men hammadan shubhalanaman. Sizdan ham. Chunki siz Kamron Safarovich bilan raqibsiz. Afsona esa uni sevgan qizi. Uni esa Kamronning qurolidan otishgan. Kamron qamoqqa tushgan. Juda puxta reja. Juda ham. Kamronni qamalishda kim manfaatdor? Dushmanlar yoki raqiblar? Shuning uchun shu ikki toifaga kiradiganlar kirishi mumkin bo'lganlarni so'roq qilyapman. Umuman olganda haqsiz. Ammo bu gaplaringizni ikkita so'z bilan chippakka chiqaraman. Nima yangilik bor? Afsona deyarli meniki. Boya bu yerga militsiya xodimi keldi. Oyi. Meni quyosh botishi yaxshiroq ko'rinadigan joyga olib boring. Vaqtimiz juda ham kam. Lekin men bunga tushunmayman-ku. Nimaligini bilmasam. Juda katta raqamlar. Menga ishonasanmi? So'ragan pullarni beramiz. Akam ozodlikka chiqishi kerak. Pul bilan hal qilib bo'lmaydi buni. Joziba Safarovna menga o'z ulushini sotdi. Men butun umrga vijdon azobiga mahkumman, qizim. U hech qanaqa militsiya xodimi emas. Nima? O'sha mutxish tunni eslasam. Qo'sh, o'sha kechada nima yuz berdiki? Sen bunchalik nochor ahvolda qolding. Senga bir taklifim bor. Qanday? Sevgan edim, sevmadilar, sevmadilar. Ishongan edim, aldadilar, aldadilar. Ko'nglim bilan o'ynadilar, o'ynadilar. Afsonaga aylandi sevgim. Ishq yo'lida kuyganimiz, baxt uyida yurganimiz, orzu umid qilganimiz, afsona, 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 hamma hammasi bo'l.